Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Uzboy kanali bu. Va men bugun barcha obunachilar istagiga ko'ra FC Mobile o'yinini o'ynayman. Va sizlar mazza qilib bu videoni tomosha qilib o'tiringlar va biz boshladik. Xo'p, asosan birinchi nima qilsa ekan? Bu xulos asha Overon 116 account. Shu ko'rib turganingizdek, shu o'yinchilar bor, ya'ni ertaga yangilanish keladi. Record Breaks'ning yani ikkinchi haftasi keladi. Mana buning ikkinchi haftasi keladi. Hozir birinchi haftasi. Birinchi haftasida endi nima bor? Bizlarda asosan 115 Ronaldo, Iniesta, Baresi, Neuer, Rafael Leo, Paul Pogba, Alexander Arnold, Due Szczesny kabi ko'plab o'yinchilar qo'shilgan. Va bularning hammasini shartga to'plab olsangiz bo'ladi. Va bu yerda Xavi bor, ya'ni Star Pass'da kelgan. Bizning Star Pass'imiz urgan bo'ldi. Yaxshi. Bizga 100 ta rank up beradi. Rank up yaxshi. Ertaga ham olsak, rank updan yaxshi bo'ladi. Xo'p. Kimgadir kerak bo'lsa, mana tepada nick bor, ash nickni yozib meni akkauntimni ko'ra olasizlar, obunachilar. Va xo'p, biz hozir nima qilamiz? Bu yoqda Nedved bor va Niderlandiya o'yinchilari bu yoqda. Hammasi bormi? Qilingan. Va biz FC Mobile head-to-headda legendarniy turdamiz. Va buni bugun biz chempionga chiqaramiz do'stlar. Qani chempionga chiqa olamanmikan? Va mana nihoyat 2 million yildan keyin o'yinchi topildi. Atakini 117 ekan. 110, 109. Menimcha buni over yo 115 yoki 114, 116 bo'lishi ham mumkin. Qanunda ko'rdik. Va mana do'stlar, futbol yildan keyin boshlandi o'yinimiz. Va bu bizning komandamiz. Va bu raqib jamoaning komandasi. Adashibman, 113 ekan. Lekin Ronaldinho, Usman Dembele va Ibrahimovich bor ekan. Yaxshi. Va biz himoyaga to'g'ri o'ynaymiz. Bizlarga taklif tushdi. Ketdi Jazinho. Bunaqa Aunt. Nima bu yoqda? Zinedine Zidane. Makelele. Hop. Bravo, yaxshi. Uzr adashibman. Mendan o'tgan ekan. Eshigi pushkada yaxshi tepadi do'stlar, agar himoyachi bo'lsa. Hop. Bunda himoyasida Ferdinand bor ekan, Baratasini uncha ko'rmadim. Lekin hujum nerealniy zo'r vashi. Ronaldo. Sizlarga mayli. Nicho. Golni ko'rsatmasa-da shu. Xo'p, hujumda Ronaldo asosan 113 Ibrahimovich. Qani mana shu yerdan pushka tepib qo'yamiz. Lekin shu Yesibio endi asosan ko'p o'sha sentrdan tepib gol uradi. Okey, Ferdinand. Kuit mana bor ekan bularda.
Shu nimagadir skill point past kessam, uzoqqa qo'yib yubormasdan orqaga tortyapti. Shunisi ana bu masala. Namayus endi vatkaz qilib ko'ramiz. Себе pas. Jazinho. İyi ki yemeği beklemeyecektim. O birinchi time ekini ketdi. Ala nuqta P. Mayli. Davom etamiz. Makelele Roberto. Hop. Jazinho. Mana pasga bo'lmayapti. Mana endi bo'ldi do'stlar, mana ko'rib turgansiz. Hop. Pas bermoqchi edim. Sugavara. Milankovic o'zining joyida. Nima desam bo'larkan endi do'stlar, shu yoshlarga fora berib turish kerak. Shu ertaga ham men albatta FC Mobile'da video qilaman, chunki ertaga open paklar 7,5 mingtalik, 3 mingtalik paklar bo'ladi, 2,5 mingtalik. Record Breaks'ning 2-haftasi keladi, Premier Liganing o'zini haftasi keladi yana. Zo'r o'yinchilar, ulardan masalan Charlton kelakan, Holland va yana boshqalar, ko'pchilik o'yinchilar kelakan Premier Ligadagi. Mayli, men deyarli do'stlar. Hamma ham yutavermaydi. Güzelmi? Hozir men buni boshqa taktikaga qo'yib o'ynab ko'ramiz do'stlar. Joker team. Bunisini qo'yamiz. Ne kerak endi? Hop. Menda kam bormi menda? Bormi mencha? Mal konuşmuyor ne görücü. Mana stil demek ki.
Hani men masalan ertaga hit-hitni ertaga o'ynaman. Bugun chempionni bizdagilar chempionni nima desa bo'ladi? 10 yulduz qilmoqchi. 118. O'g'ridan tushdim. Va men tabiiyki tuzim bu chunki 118 akkaunt nerealni kuchli. Nima desa bo'ladi? No, ko'llar ekan bo'ladi. 116 qanday lekin meni. Samada va. Adashib qo'yarkan. Haligi taktika bilan o'ynash kerak. Burbar. Qo'l. 2-1. 2-2. Oh my god. Demə zirvə topu çıxacaq. 2-2 və qanday? Törü 3 gəldi. Var. Ne şu Jazinho. Ben şurada. Stamp var ekan, stamp var ekan, stamp. Yosh. Va direkt gol. Yaxshi. Shu yeshiyu finishing zo'rda do'stlar, lekin sal kechirdik. Va durang yoki men g'olibman. Qaranglar do'stlar, nima bu? Nima bu? Men hozir 8 va 7 ga yutdim-ku. Nega bunga 8 qo'shildi? Menga 7 bo'lib qoldi. Yo qanday bu? Yo qanday? Qanday bu? Nima deyish kerak? Pur internetda menda pur. Internet yaxshi ishlamayapti. Qash plus kamiga. To'g'rimi taktikam bo'lsin. I am Superman. Superman ekan. Nima qiladi? Yo'q, qaranglar, shunisiga hayron qolyapman. Men yutgan edim uni. Yo, durang bo'lish kerak edi, 115 ekan. Yoki 116. Eng birinchi o'yinda. Superman. Va over shtanga deydi. Shtrafdan gol.
Ko'ryapsizlarmi gulni? Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Va men yutdim do'stlar. Ko'rib turganingizdek. Va biz yana boshladik do'stlar. Qatyapti. Internet ishlamayapti. Tabriklayman. Ko'rib turibsizki, meni o'g'rim past. Chunki hali yana bitta akkauntim boshqasini qo'yibman. Vah, asab do'stlar, mana buni qarang. Server javob bermayapti. Interneting ishlamayapti deyapti do'stlar. Nima ham derdik endi. Nima ham qilardik? O 300 ding deb keladi hozir. Qarab turing do'stlar. Ana aytdim-ku. Ana 300 ding deb keldi. Ana 300 ding. O, brilliant bo'ldi. Короче do'stlar, internet yaxshilamayapti, ko'ryapsizlar. Keyingi safar albatta Wi-Fi da o'ynaymiz. Maza qilib internet zo'r ishlaydi. Hozir esa FC dan chiqib, ya'ni FC da sizlarga komandamni ko'rsataman. Va bu mening musur komandam do'stlar, musur. Mana bot musur komandam va men buni shu hamma o'yinchilarimiz rangini sariq qilguncha ko'taramiz do'stlar. Shu bot akkauntdan biz kuchli akkauntga erishamiz do'stlar. Va bizni transferimizga Ivanovich kelgan. Va bizni pulimiz yetmaydi. Va shuni olmoqchiman, lekin mabodo. Va biz keyingi o'yinda Manchester City bilan o'ynaymiz ekan do'stlar. Grup nechidamiz biz bilmayman. Grup 1 ekanmiz do'stlar. Wow, Manchester City ancha qiynalamiz menimcha. Bu bot akkauntda.
Biz Amateur Division'da ikkinchi o'rinda turibmiz ekan. Story 3da 1 da commentary va biz unda boshladik do'stlar. Va Araujani, ya'ni Araukani bot stadion ekan bu. Meniga ham bot aytib qo'y. Va mana trener albatta men 3 marta kubok olganmiz bu akkauntda. Va biz boshladik. Gol do'stlar, gol, 1-0, 1-0, 1-0. Qora tappay o'yinchimiz gol urib keldi. Oh my god. Ha, bartaraf etildi. Jidcha qoldi do'stlar. Men deyapti. Vay, qo'liga berib qo'ydik. 55 ta bu uровень вообще pas. Men ham deyardik. Iloji boricha o'zimiz tarafga keltirmasdan shunday qilib o'ynayveramiz. Sariq kartochka. Pastovic. Olmadik. Birinchi taym tugadi. Tugadi do'stlar, birinchi taym. Ushbu tepamiz va o'xshamas. Senterdan gol urmoqchi edim, mayli. Ah, sal.
Qanday qo'lga berib qo'yish mumkin? Shunaqa bot o'yinchilar bular, bot o'yinchi do'stlar. Qanday bular bilan yutsa bo'ladi bilmadim. Manchester Cityga xo'rlanib ketsak kerak. Mayli Glovoy, harakat qilib ko'ramiz kalada gol urishga. Gol do'stlar, gol. Abdullahi Dokuria gol do'stlar. Aytdim-ku, harakat qilamiz dedim-ku do'stlar. Mana golni qarang, mana bu, mana. Mana gol do'stlar. Va biz o'yinni boshlaymiz. Va biz yutdik do'stlar, yutdik. Yutdik do'stlar. Va player of the match Dakauri. Mana shu xulosachi. Va ko'rganingizdek, mana o'yinimiz yakunlandi. 748 ta tangamiz bor. Bu 885 ta va buni hozir biz olamiz. Lekin buni siz ko'ra olmaysiz do'stlar, chunki videomiz ham yarim soatdan oshibdi va men tugatishga majburman. Nima ham deyardim do'stlar? Tugatamiz. Uni do'stlar, hammaga xayr, sizlar bilan Uzboy kanali bo'ldi. Keyingi safar uchrashguncha xayr do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Uzboy. Hammangiz yaxshi dam oling do'stlar. Xayr.